Endilikda O'zbekistonda farzandlarini erta nikohlagan ota-onalarga nisbatan ta'sir choralari kuchaytiriladi. Bugun jinoyat olamida qonundagi o'g'ri Baxtiy Tashkentskiy maqomini olgan Baxtiyor Qudratullayevga sulh hukmi o'qildi. Dunyo bo'yicha kuzatilgan Windows'dagi texnik muammo O'zbekistondagi xalqaro aeroportlar faoliyatiga ta'sir qilmadi. Assalomu alaykum. Mamlakatimiz hayotiga oid eng so'nggi xabarlar bilan Daryo tafsiloti orqali tanishtirishda davom etamiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Yodingizda bo'lsa, Buxoroda to'yib bo'lgan 16 yoshli o'g'il va 17 yoshli qizning ota-onalari jarimaga tortilgandi. Qashqadaryo viloyati Koson tumanida esa 17 yoshli qizning to'yi belgilanganligi aniqlanib, to'yi va unga bog'liq barcha marosimlar to'xtatilgandi. Umuman 2024-yil boshidan buyon sudlar tomonidan nikoh yoshi yoki nikoh tuzish tartibi to'g'risidagi qonun hujjatlari buzilishi bilan bog'liq 125 taga yaqin ish ko'rilgani aniqlandi. Shu kabi holatlarga chek qo'yish maqsadida endilikda O'zbekistonda farzandlarini erta nikohlagan ota-onalarga nisbatan ta'sir choralari kuchaytiriladi. Oila va xotin-qizlar sohalaridagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasiga e'lon qilindi. Qonun loyihasi bilan 18 yoshga to'lmagan yigit va qizlarni unashtirish marosimini o'tkazish taqiqlanmoqda. Nikohga kiruvchilar arizasiga ko'ra homiladorlik, bola tug'ilishi, voyaga yetmagan shaxsning to'la muomalaga layoqatli deb e'lon qilinganida nikoh davlat ro'yxatidan o'tkaziladigan joydagi tuman, shahar hokimi nikoh yoshini ko'pi bilan 1 yilga kamaytirishi mumkinligi belgilanmoqda. 2-chi, 3-chi va 4-chi darajadagi yonshajara bo'yicha qarindoshlar o'rtasidagi nikoh tuzish taqiqlanmoqda. Faqat tibbiy genetik tekshiruvlar natijasida ijobiy bo'lgan faollar bundan mustasno. Bundan tashqari, aholi o'rtasida qizlarni hali voyaga yetmasdan unashtirish holatlari qayd etilmoqda. Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda ham bunday holatlar to'g'risida ko'plab chiqishlar bo'lmoqda. Prezidentning 2024-yil 21 fevraldagi qonun loyihasi bilan erta nikoh holatlarini barvaqt aniqlash va ota-onalarga belgilangan tartibda ta'sir choralarini ko'rish belgilangan. Bugun jinoyat olamida qonundagi o'g'ri Baxtiy Tashkentskiy maqomini olgan Baxtiyor Qudratullayevga sud hukmi o'qildi. 10 iyul kungi sud majlisida prokuror 44 ta epizod bo'yicha ayblanayotgan Baxtiy Tashkentskiyga 20 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinlash, shuningdek, Jinoyat kodeksining 34-moddasi 3-qismi A bandi bilan o'ta xavfli retsidivist deb topishni so'ragan edi. Ushbu jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining raisi Obidov raisligida 1 instansiya sudida ko'rib chiqildi. Sud hukmiga ko'ra, Baxtiyor Qudratullayev Jinoyat kodeksining bir qancha moddalari bo'yicha aybli deb topilib, unga 20 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jinoyat kodeksining 34-moddasiga asosan u o'ta xavfli retsidivist deb topilib, tayinlangan jazoni maxsus tartibli koloniyalarda o'tashi belgilandi. Jinoyat kodeksining 96-moddasiga muvofiq Qudratullayevga jazoni o'tash vaqtida giyohvandlikdan davolanishning majburiy choralari qo'llanilishi belgilandi. Uning o'g'illari Ixtiyor Qudratullayevga 9 yil, Begzod Zafarovga 11 yil, akasi Shuhrat Qudratullayevga esa 10 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni umumiy tartibdagi koloniyalarda o'tash belgilandi. Qolgan barcha ayblanuvchilarga ham tegishli moddalar bilan sud hukmi o'qildi. Boshqa jabrlanuvchilar va manfaatdor shaxslarga jinoyat doirasida yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlarni undirish yuzasidan fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga murojaat qilish huquqi tushuntirildi. Sudlanuvchilar tomonidan jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish hisobidan ortirilgan mol-mulklar tegishli tartibda jinoyat oqibatida yetkazilgan moddiy zararlarni qoplashga qaratilishi belgilandi. Bitta mashina yig'ishga 15-20 daqiqa sarflayapmiz. Qirg'iziston O'zbekiston avtomobil zavodi ochilishida Tulpar Motors direktori Mirbek Dubonayev bitta mashina yig'ish uchun taxminan 15-20 daqiqa vaqt sarflashini aytdi. Zavod rahbariga ko'ra loyiha 3 bosqichda amalga oshirilmoqda. Ayni paytda zavod 1 bosqichda bo'lib, unga 10 million dollar sarmoya kiritilgan. Bu bosqichda ishlab chiqarish quvvati yiliga 10 ming avtomobilni tashkil etadi. Keyingi bosqichlarda esa yiliga 30 ming avtomobil yetkaziladi. Ayni paytda Chevrolet Tracker, Onix, Cobalt, Labo, Damas rusumli avtomobillar ishlab chiqarilmoqda. Isuzu savdo uskunalari ham mavjud. O'rtacha 3-5 dona Isuzu yuk mashinalari, Isuzu D-Max pikarlari ishlab chiqarish allaqachon yo'lga qo'yilgan va avtomobillar xaridorlar uchun mavjud deya tushuntirdi Dubonayev. 18 iyul kuni Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tulpar Motors avtomobil zavodi ishlashiga start berdi.
Chuy viloyatining Oqsuv qishlog'idagi zavod maydoni 47 ming kvadrat metrni tashkil etadi va General Motors ishlab chiqarish texnologiyasidan foydalanadi. Poytaxtda yurganingizda deyarli barcha ko'chalarda qandaydir mahsulot reklamasiga ko'zingiz tushadi. Ular orasida kerakli foydalilardan ko'ra ko'zni toliqtirib, shahar ko'rkiga putur yetkazadiganlari ko'proq. Oddiy tilda aytganda, har qadamda reklama. Endilikda Toshkent shahar hokimi qarori bilan poytaxtdagi noqonuniy tashqi reklama obyektlari buzib tashlanadi. Endilikda shahar ko'chalaridagi qonuniylashtirilmagan reklama obyektlari demontaj qilinadi. Bu poytaxt hokimi Shavkat Umrzoqovning 16-iyuldagi tashqi reklama va axborot obyektlarini tartibga solish to'g'risidagi qarorida nazarda tutilgan. Demontaj ishlari hokimlikning raqamli rivojlanish departamenti hisobidan amalga oshiriladi. Milliy gvardiya demontaj vaqtida jamoat xavfsizligini ta'minlaydi. Poytaxtda noqonuniy o'rnatilgan tashqi reklama va axborot obyektlarini demontaj qilish ishlari 2024-yil 31-dekabrga qadar yakunlanadi. Toshkent shahar elektr tarmoqlari mas'uliyati cheklangan jamiyati demontaj qilinishi kerak bo'lgan tashqi reklama va axborot obyektlarini majburiy tartibda elektr tarmoqdan uzish choralarini ko'radi. Eslatib o'tamiz, Toshkent shahrida reklama konstruksiyalarini ommaviy buzib tashlash ishlari 2021-yil 8-apreldan boshlangan edi. Bugun butun dunyo bo'ylab banklar va aviakompaniyalar ishida uzilishlar yuz berdi. Ma'lum qilinishicha sabab AQShning CrowdStrike kiberxavfsizlik firmasi bilan bog'liq. Buning oqibatida katta zarar ko'rilgani qayd etildi. Windows'dagi texnik muammolar O'zbekistondagi xalqaro aeroportlar faoliyatiga ta'sir qilmadi. Bu haqda Uzbekistan Airports ma'lum qildi. Ayni damda barcha aerodromlarda uchish va qo'nish jarayonlari odatdagidek davom etmoqda. Aviakompaniyalar yo'lovchilarni ro'yxatga olishda dasturiy nosozliklarga duch kelgan taqdirda Uzbekistan Airports aviatashuvchilarga o'zining muqobil ro'yxatga olish tizimini taklif qilishga tayyor deyiladi matbuot xizmati xabarida. Microsoft Azure ma'lumotlarni saqlash platformasidagi nosozlik tufayli Amerika aviakompaniyalarining kamida 130 ta reysi bekor qilinib, 200 dan ortiq reysi kechiktirildi. Turkish Airlines aviakompaniyasi chiptalarni bron qilish va reyslarni ro'yxatdan o'tkazish muammolariga duch kelmoqda. O'zbekistonda 20-iyul kuni havo harorati 40 darajadan oshmasligi kutilmoqda. Dam olish kunlari yurtimizning aksariyat hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, biroq yog'ingarchilik kutilmaydi. O'zgidrometning ma'lum qilishicha shanba va yakshanba kunlari havo biroz bulutli bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang do'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida ba'zi joylarda mahalliy xususiyatga ega bo'lgan qisqa muddatli yomg'ir yog'adi va momaqaldiroq bo'ladi. Sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Havo harorati 34-39 darajani tashkil etadi. Janubda ba'zi joylarda 40-41 darajagacha ko'tarilishi mumkin. Eng xolis, tezkor yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.